Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana Toy shahrida Saudiya Arabistonida dehqonchilik qiladi. Mashalloh. Mana hozir ko'rib turganlar Makka jihori. Mana Makka jihorini ekishgan. Mana bitta mana boqlajon. Mana boqlajonda mana nimasi? Boqlajon mana. Hozir subhanalloh dekabr oyi boqlajoni mana turibdi. Mana bu yerda Mashalloh mana semi chiqadi. Dehqonchilik bor. Mana semichkani qarayman mana. Mana semichka gullayapti. Mana semichka. Mana bu qanaqa meva? Men vallohu alam bilmayman qanaqaligini. Lekin subhanalloh, hali Makka jihori. Kelasizmi? Mana Makka jihoriga beqda yeri juda ham zo'r. Mana ko'rib turganlaringdan subhanalloh mana bu Makka jihorini ko'rasizlar-a? Mana shular Makka jihori Saudiya Arabistoni Toyf shahrida. Mana semchika, mana o'sha pishgan bu. Mana. Mana bir dona yeb ko'raychi. Bir dona bismillah. Alloh o'zing kechir, egasidan so'ramasdan bir dona oldim. Bu mashalloh shirin. Mana bular qanaqa meva, vallohu alam. Xurmolar ham bor hozir. Ko'p mevalarni sezoni tugagan, lekin alhamdulillah. Mana shu Allohga shukr. Hamma narsa bor, alhamdulillah. Qani edi bizda ham O'rta Osiyoda mana shunaqa ob-havo mana shunaqa bo'lsa, dehqonchilik qilsam. Bizda faqat sezon bilan. Sentyabr, oktyabrdan uzoq eshitmaydi bo'lmaydi. Mana boqlajonlar, buni qaranglar. Mana holi gullagan yo'q, lekin gullaydi. Suvda yerlari holi nam, havo issiq, lekin yerlarini qaranglar, qanaqa yerlarni, mashalloh buni qaranglar. Buni qaranglar, mashalloh bu yer bizda meni enam aytardilar, xudo rahmatli, bu yerda odam ko'karadi deb. O'shanga bizni yelashib qattiq emas, zo'r.